Telefonni bitta ko'ra. Faqat Telegram, Instagram, WhatsApp, galereyaga kirmaysiz. O nimaga kerak? Настройка ga kerakmi? Yo bo'lmasa будильник ka kirib будильник qo'yib beraymi? Никто не жвижит. Demadingiz, yo bo'lmasa hali mushukka o'xshab o e a e o a e demadingiz. Ma'nosi hech narsa abadiy emas. Alvido. Va, onasini emsi, погода ga qarab ish qiladimi? Gapiga qornim og'rib qoldi. Men kecha siqilib kelib. Mana sizga aytgan yigitim. Qizim baxtli qilish uchun nez bor. Mayda holim bor, keyin kontragim bor, keyin bir ikkita banklardan qarzim bor, kredit olganman. Shu turishingda qizim baxtli qilmoqchimisan? Necha yoshsan o'zi? 20 yosh. 20 yoshli Abduqodir Husanov kreditga bor. Oyiga 40 million dollar topadi. O'zingiz necha yoshsiz? 40 yoshmi? 40 yoshli Ronaldo ham Saudiyada yaxshi pul topyapti. Qilmangda, eshiting, sizga bitta gap. Otam aytgan, suvday bo'l degan. Piyolaga tushsang, piyoladay bo'l degan. Choynakka tushsang, choynakday bo'l degan. Uyingizga tushsang, uyingizday bo'ladi.